Bugun hayit edi, hamma o'rtoqlarimiz kiyinib ketyapti, dodasinikiga ketyapti, buvisinikiga ketyapti, biz ham o'tbetga boraylik deganda, endi u qiz yig'lab yuboryapti. Bolam, agar dodang bo'lgandachi, sani ertalab azonda o'zimiz borardik, buvijoning bo'lganda ham ertalab borardik, lekin dodang bo'lmasa, buving o'tib ketgan bo'lsa, qayerga boramiz, bolam deganda, tog'alarimiz boru, tog'alarimizdan so'rang deb, endi qarangki, singil telefon qilyapti. Akalari namozga ketgan, kelinlari telefonni olyapti. Assalomu alaykum, kenayi. Va alaykum assalom. Kenayi, hayitinglar muborak bo'lsin. A, o'zingizga ham muborak bo'lsin. Akalarim namozga ketishgandir, hayit namoziga. Ha, namozga chiqib ketishuvdi. Kenayi, bolalarim yig'lab kirdi ko'chadan. Hamma o'rtoqlari mehmonga ketayotgan ekan, dodasinikiga, buvisinikiga ketayotgan ekan. O'shanga bizani ham olib boring, dodamiz, buvijonimiz bo'lmasalar ham tog'alarimiz boru deyapti. Olib borsam maylimi? Borsak maylimi bugun uyga? Deganda kelisidan ozgina qarangki, g'alati gaplar eshitildi. Bizni bo'lmaymiz bugun. Bizni qudalarnikida fotihalarga ketamiz. Hozir akangiz kelishdan poylab turman degandan keyin, mayli bo'lmasa kenayi, qachon boring, aytsangiz o'shanga qarab borardim deganda, aytarmiz dedi, trubkani qo'yib qo'yganda qizni qalbi og'rib qoldi. Yig'lab yubordi. Onam bo'lsa sandan so'rarmidim deyapti o'ziga o'zi. Onam bo'lsa sandan so'rarmidim, otam bo'lsa sandan so'rarmidim. Azonda borgan bo'lardim deb turib yig'lab yuborganda eshigi taqillab qoldi. Borib qolsa katta akasi namozdan keyin bundan xabar olgani kelgan ekan. Voy akajon, keldingizmi deb bag'riga otilib yig'lab yuborganda akasi qo'rqib ketdi. Nega yig'layapsan? Nima bo'ldi? Aka, bir xilda xo'rligim kelib qoladi de yolg'izligimga. Nega yolg'iz bo'lasan? 3 ta akang bor-ku. Yo, Xudoga shukr, 3 ta akam bor-u, lekin bitta opam yo'q deb yig'lab yubordi. Bitta opam yo'q de. Bitta singlim yo'q deganda akasini jahli chiqib ketdi. Nega opang, nega singling bo'lmaydi? 3 ta keling, biri senga opa, biri senga singil deganda, to'g'ri, 3 ta keling opam, lekin baribir o'zimni opam bo'lgan deydi deb qarangki, qalbi mahzun bo'lib yig'lab yubordi. A, bormaysanmi uyga? Bugun hamma uyda-ku deganda aytmadi, gap ko'paytirmadi. Boraman desam ular bo'lmaymiz deb aytdi, demadi, gap ko'paytirmadi. Mayli aka, keyin desa kelinlarim o'shanga qarab borarman, yuring choyim tayyor, yo shoshib turman deb 5 daqiqa o'tirgan akasi qarang o'rnidan turib ketdi, lekin qizni, singilni ancha ko'ngli ko'tarildi. Nimaga? Chunki otasi kirib kelgandek, onasi go'yoki kirib kelgandek, uni ancha ruhlari ko'tarildi, azizlar.